Assalomu alaykum hammaga. Arzonga avtomobil qidirib yurgan mijozlarimiz uchun Ramazon aksiyamiz ko'rib turganidek davom etyapti hali ham. Наличие da har doimgidek oq, qora, мокрый цвет lari mavjud. Salon ranglari фисташка, оранжевый, фиолетовый, balon размер lari 19, 20. Ramazon aksiyasiga qilib berilayotgan bonuslar bilan tanishtirib o'taman. Oldi kapot бронеплёнка, salon laminatsiya, rusifikatsiya, eng qizig'i sun'iy intellekti bilan bazaviy qilib berilyapti. Bunaqasi hali hech qayerda bo'lmagan. И garantiya, servis xizmat 1 yil. Har doimgidek Deepal avtomobili ichida faqat ko'pchilik biladi, NFC chiqadi. Biz bugun pultlarigacha установка qilib beryapmiz. Полик зарядчик lar original, komplekt to'liq holatda. Narxlar bilan tanishtirib o'taman. 230 Ultra avtomobilimiz, balon размер 19, oq qora. Bularning narxini 28 800 bo'lishi. 230 Ultra avtomobilimizni balon размер lari 20. Bularning narxini 29 300 qilib beramiz. Har doimgidek xalqimiz sevib haydagan Deepal S07 215 Max avtomobilimizni hamma условия, bonuslari qo'shib berilgan holatda 26 600. Ulgurib qolinglar, bu narx bozor bo'yicha hech kimda mavjud emas. Bemalol kelib bozor aylanib qiziqsanglar bo'ladi. Pastda qo'shimcha ma'lumot uchun nomer qoldiramiz. Aloqaga chiqinglar, ulgurib qolinglar.